kirsa yüz baloni o'shalib bevafo menga. Kirsun agar yuzimni ey vurasam balo menga. Netkay men ul rafiq bila kim qulur basi. Mehru vafo raqibga jabru jafo menga. Begona bo'lsa aql mani telbadirini tong. Chun bo'ldi ul pari sifatin oshino menga. Oh yoshimdan ortadur zaf ey tabib. Bildim yarashmas endi bu ob havo menga. Bobur bo'lib turur ikki ko'zim yo'lida to'rt. Kelsa ne bo'ldi birma bir manya manya.